Assalomu alaykum, Turon yurtining hazrati insonlari. Mana Amerikani biz yashayotgan qismida og'iz ochildi. Ya'ni Ramazonning navbatdagi kuni bitdi. Ertaga ertalab saharga turiladi. O'zbekistonda esa hozir mana saharga turildi. Xullas Ramazon yaxshi o'tayotgan bo'lsa hammaga yaxshiliklar yor bo'lsin. Qiynalmanglar. Hammasi Xudo xolasa yaxshi bo'lib, bayramga sog' salomat, yaxshi kayfiyat, mustahkam iroda bilan yetib boriladi. Xo'p, ovoz tekshiramiz. Qani ovoz yaxshi bo'lsa, yaxshi deb qo'yinglar. Davom etaveramiz. Bugun kirish qismini kamroq qilmoqchiman, sababi o'tgan safar juda ko'p savollar qolib ketdi va undan keyin 2-3 kishi shikoyat ham qilib yozdi. Shikoyat deb yozdi-da, shunga men shikoyat qilyapman deganiga nima qilayman? Shu men savollarim qolib ketdi. Qaramayapsiz. Bo'sh gaplar bilan o'tib ketyapti. Shunday yaxshi savolim qolib ketdi deganlar ham bo'ldi mana. Demak, yaxshi. Va alaykum assalom hammaga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salom berishyapti. Xo'p, demak, nimada bir kichkinagina xabar qo'ygandim Facebook'da. Keyin uni nimada ham qo'ydim bu Telegram kanalimda ham. Ya'ni AQSh Kongressining quyi palatasi, ya'ni vakillar palatasi yoki namoyandalar palatasi ham deyish mumkin. Asosiy qonun qabul qiluvchi palatasida TikTokni taqiqlash haqida bir qaror qabul qildi. Ya'ni 6 oy muddat berdi. Shu 6 oyda yo sotadi Xitoyda o'sha nimasi Amerikadagi qismini. Agar sotmasa yopamiz deyishdi. Albatta men shuni xabar qilib qo'ygan edim. Ba'zilar aytdiki, bu qani so'z erkinligi, qani bu nima ikkiyuzlamachilik bo'lyapti, Amerika o'z so'z erkinligini talab qiladi deb. Endi to'g'ri, masalan, Xitoyda o'zida ham qancha deylik, bir qancha xalqaro media taqiqlangan. Boshqa mamlakatlarda ham, Rossiyada ham bir qanchasi taqiqlangan. Ammo bu TikTok bilan bog'liq masala 1-2 yildan buyon kelayotgan edi. Bir necha shtatlar allaqachon uni taqiqlashgan ham edi. Sababi ko'rsatilayotgan asosiy ikkita sababi bu, birinchisi, demak, odamlarning ma'lumotlarini yig'ib Xitoy hukumatiga berishi. Ya'ni shu TikTokda yukladingizmi telefoningizga, u faqat sizga xabar platformasi emas, balki josuslik nimasini ham o'rnatar ekan telefoningizga-da. Butun umuman telefoningizdagi hamma narsalarni olib kerakli joylarga yetkazar ekan. Amerikada ko'p odamlar endi asosan o'sha telefon bilan ish qiladilar, banklar, boshqalar, hammasi telefon bilan bog'liqda. Bu masala edi birinchisi. Ikkinchisi xavfsizlik masalasi. Chunki shu 174 million odam TikTok ishlatar ekanda Amerikada. Endi buni ichida juda ko'plar hukumatda ishlaydiganlari bor, xavfsizlik joylarida ishlaydiganlari bor. Keyin o'sha maxsus tadqiqotlar markazlarida ishlaydiganlari bor. Mana shu xavfsizlik nuqtai nazaridan ham shunday qilishdiki, ajratsin. Amerika bilan Xitoyning o'rtasi ajratilsin. Ya'ni uni yopib tashlaylik demayapti. 6 oyga muhlat beryapti, sotsin deb. Hozir allaqachon sotib oladiganlar chiqdi. Masalan, Tramp davrida Trampning xazinaboni bo'lgan Mishustin degan bir odam biz bir guruh bo'lib sotib olamiz deyapti. Chunki hozir endi u sotadiganlar ham juda katta narx qo'yadi, bir necha milliard qo'yib yuboradi. Bular olmoqchi. Agar bular olsa, demak, TikTok kelgusida ko'proq o'sha o'ng qanotga xizmat qiladigan bir platforma bo'ladi. Chunki Facebook chap qanotga xizmat qiladi. Ya'ni
Çap kanat degani demokratlar, solchilar, liberallar, şular. O'ng kanat degani milliyatchilar, muhafazakor, dindorlar, şular deganida. Her halde o'shanday bo'lsa balki keyin balans bo'lishi ham mumkin o'sha ijtimoiy tarmoqlarni mana shunday bir nimasi. Hozir endi Twitter X ham ko'proq o'ng tomonga nima qilyapti, o'ynayapti. O'zi asl shu maqsadda ham sotib olingan edi, Elon Musk sotib olgan edi. Endi unda balki ikkita bo'ladi. O'zi umuman bundan tashqari Trump aytdiki, agar biz hozir buni yopilib ketishiga yo'l qo'ysak, boyagi nima Facebook kuchayib ketadi. Bu yerda odamlar hammasi o'zini Facebookga uradi, yana Facebook juda katta boyliklar orttiradi degan gapni aytgandan keyin uning tarafdorlari hozir shu TikTokni sotib olishmoqchi. Mana tushuntirish berdim bu masalada. Xo'p, ikkinchisi yana bir savol yuborishibdi-ki, aytishyapti bu Bog'murod Abdulla chiqishida bir chiqishida nimani tanqid qildi? Birinchi ma'muriyat, ikkinchi ma'muriyat deyish nimasini tanqid qilibdi. Sizga siz shunga qanday qaraysiz degan ekan. Agar tanqid qilgan bo'lsa, juda to'g'ri tanqidi, bilmadim endi qaysi tomonni olib tanqid qilgan, juda ham to'g'ri tanqid. Chunki birinchi ma'muriyat, ikkinchi ma'muriyat deyilgani menga ham yoqmaydi, sababi bu qo'rquvning bir belgisi. Ya'ni Karimov davri, Mirziyoyev davri deyishdan shu ikkita familiyani tilga olishdan qo'rqish bu. Masalan, o'sha 90-yil yillarini boshlarida ham, hatto muxolifatni ichida ham ba'zilar tashqarida bo'lsa ham Karimov deya olmasdi, hukumat derdi. Chunki shu topshiriq beriladi, Mirziyoyev deyilmasin yoki Karimov deyilmasin deb. Shuni bilgandan keyin birinchi ma'muriyat, ikkinchi ma'muriyat davri deydi. Bo'lmasa Karimov davrida ma'muriyat emas edi, devon edi. Ya'ni Mirziyoyev davriga kelib ma'muriyat bo'ldi, ya'ni administratsiya bo'ldi. Buni ham ma'muriyat deyishmayapti, administratsiya. Shuning uchun ham kimki masalan shunday desa, bilingki u o'sha Karimov nomini tilga olishdan cho'chiydi, boshimga bir balo kelmasin deb Mirziyoyev nomini. Ochiq aytishga Karimov davri O'zbekistonni xarob qilgan, dabdalasini chiqargan Karimov davri. Ana o'sha davr yana hozir ham davom etib kelyapti degan gapni qo'rqmasdan ochiq oydin aytish kerak. Endi men bugun suratga nimani qo'ydim? Putin bilan Rossiya mudofa vazirini Shoyguni suratini qo'ydim. Sababi bugun bir xabar o'qib qoldim. 22 yilda nima Rossiya yadro qurolini qo'llamoqchi bo'lgan ekan Ukrainaga. Buni keyin shu razvedka nimalari bilib qolgan, bilib qolgandan keyin Amerika o'sha razvedka ma'lumotlarini Hindiston, Xitoy va o'zini Yevropa buyoqdagi nimalari bilan hammasi bilan bo'lishgan ekan. Qarang, shu paytda Xitoy ham qo'shilgan ekan, Hindiston ham qo'shilgan ekan Amerikaga. Agar shu yadroviy nimani uradigan bo'lsa, NATO ham uradi Rossiyani deb shay qilingan ekan. Boya shu holatdan keyin Rossiya keyin to'xtagan ekan. Bo'lmasa o'sha paytda nima boshlanib ketar ekan, mana shunday bir bosim bilan to'xtatilgan ekanda Putinni nimasi. Bo'lmasa qo'llamoqchi bo'lgan ekan. Bu gapni katta maqolalar chiqdi nimada, New York Timesda, Washington Postda, Reuters tarqatdi uni. Keyin albatta bu bekordan hozir bu gap o'rtaga chiqmadi. Yana ko'rdingiz, chiqib Putin tayyorlab qo'ydik biz deyapti. Haligi Medvedev bitta bo'lsak tamom deyapti. Ana u nimasi tashqi ishlar vaziri yana bir suhbat berib, Solovyov bilan birga suhbat berib, Lavrov aytayaptiki, biz tayyormiz yadro urushiga.
borlar maydonga tushsin, mana biz tayyormiz deyapti. Bu juda yomon yomon belgilar. Endi har holda buni Rossiyada hozir soxta saylovdan keyin bilmadim endi bu Putin qayoqqa qarab yuradi. Har holda dunyoni nima bo'lsa ham qutqazib qolish kerak. Xo'sh, mana endi savollaringizni bemalol olib savol javob qilamiz. Choyxona suhbat degandik. Rahmat, rahmat amma savol javob ber savol nima qilishyapti? Salom berishyapti. Yaxshi-yaxshi savollardan beringlar. Eng dolzarb, dolzarb. Bugun Mirziyoyev Sirdaryoga borgan ekan, bitta narsani tushunmay qoldim. UZA xabarlar berganda bir qancha xabar, qisqa-qisqa xabarlar berib aytayaptiki, Sayxunobodni tumanini tajribasini butun mamlakatga yoyaylik debdi-da bir joyda Mirziyoyev. Ya'ni Sayxunobod tumanida hamma mahallalarga bittadan traktor, yana bir qanaqadir mashina shulardan olib bergan ekan. Undan tashqari odamlarga juda ko'p yordamlar qilgan ekan, teplitsalar qurilgan ekan, maoshlarni oshirish bo'yicha bir qancha ishlar qilingan ekan, shu tajribalarni hammasini mamlakat bo'ylab yoyaylik degan ekan-da. Men ham o'yladim, haqiqatan demak, rosa tayyorgarlik ko'rishgan bo'lsa kerak, u yerda shuni balki tajriba sifatida o'sha rayonni tumanni tayyorlashgan bo'lsa kerak deb o'yladim-da. O keyingi oxirgi xabarga qarasam, o'sha tumanda hokim ham ishdan olib tashlanibdi, o'rinbosari ham ishdan olib tashlanibdi, yana Sirdaryo hokimining birinchi o'rinbosari ham ishdan olib tashlanibdi. Shunga tushunmadim masalani. Qanaqangi tajriba edi? Bu jurnalistlarni boyagi ura-urasimi oldindan? Demakki, hech qanaqa tajriba u yerda, hech qanaqa yaxshi narsa bo'lmaganki, ham hokim, ham o'rinbosarni ishdan olib tashlagan. Boyagidek ura-ura xabarlar hammasi hali puchga chiqib qoldi-da. Shuni ham bir aytib qo'ymoqchi edim. Shavkatbek, bolalarni majburan olib kelib o'qitishmoqchi O'zbekistonga, shunga nima deysiz? Qayerdan olib kelar ekan? Bilmadim endi qayerdan bolalarni olib kelib o'qitishmoqchi. Misol aniqroq qilib yozing Shavkatbek, o'shanda nima qilamiz, javob beramiz. Turkiyadan salomlar Sanal Bey, çok sağ olun. Nodirbek Ahmedov, Jahongirga savollaringiz yaxshimi? Rahmat. Savolim, hozirda Mirziyoyev siyosatiga umuman necha baho bergan bo'lar edingiz? Oldindan rahmat. Bular 3, 3 qo'yardim. Chunki har holda bir nimalar qilinyapti-da. Boyagidek qotib qolingan emas-da, endi Karimov davridagidek, ayniqsa oxirgi yillardagidek o'lik emas. Har nima hech bo'lmaganda selektor majlislari bo'lyapti. Hech qoldirilmasdan haftasiga. Shuning uchun uch qo'yardim. Nodirbek Ahmedov, Jahongirga deputat Jahongir To'laganovga nisbatan olib borilayotgan ishlar yuzasidan fikringiz. Jahongir To'laganov endi ancha dadil, o'z so'zini ayta oladigan, odamlarga juda ko'p odamlarga yordam beradigan, shunaqangi bir yaxshi deputat, ko'p chiqishlarini ko'rganman. To'g'ri so'z, o'z nomiga munosib. Haqiqatan bir Jahongir yigit. Lekin unga nisbatan necha marta o'yinlar qilindi-da? Juda yomon o'yinlar qilindi. Masalan, prokuror uni deputatligini to'xtatinglar. Biz uni qamaymiz deb berganda deputatlar kengashi yig'ilib, muhokama qilib, prokurorning nimasini taqdimnomasini bekor qilishdi, ya'ni inobatga olishmadi. Shu bilan ish to'xtash kerak edi. Tamom, prokurorning taqdimnomasi inobatga olinmadimi? Bo'ldi. Butun qonunlar shu yerda Jahongir tomonda edi. Lekin bular nima qildi? Yana qayta kiritdi. 6-7 marta. Shunaqa ham bo'ladimi endi? Bitta prokuror shunaqa o'chakishib qoladi. Ana undan keyin bir joyda nimadan Toshkent viloyat hokimiga savol bergan ekan, boyagi iqtisod masalasida nima edi bu, byudjet masalasini muhokama qilgandi. Ana undan keyin olib kelib Toshkent viloyatida buni muhokama qilib deputatligini to'xtatish masalasi.
Endi bu nima degan gap endi? Ko'rasizmi? Bu degani hech qachon adolat uchun kurashma, haqiqat uchun kurashma. Tamam, to'xta degani. Endi yana bitta masala bor menimcha, parda orqasidagi men xabarlarni endi analiz qilib ko'rganimda shu narsa nima qildiki, yaqin orada saylov bo'ladi menimcha. Parlament saylovi. U yil oxirigacha qarab turishmaydi. Shu yaqin orada bo'ladi. Men eshitishimcha allaqachon bo'lajak deputatlarni, bo'lajak senatorlarni ro'yxat tuzilgan, tasdiqlangan. Qayerdan, qaysi partiyadan kim bo'ladi, nima bo'lgan, shularni hozir nima qilishyapti. Shunday paytda endi bu ham qatnashaman yana deganda, qatnashsa yutib ketadi-da. Mana shunaqa yutib ketishi mumkin, saylanishi mumkin bo'lgan odamlarni har qanday yo'llar bilan to'xtatinglar degan bir narsa bo'lish kerak bu yerda. Endi saylovda shu safar ham agar bir erkin nima qilib qo'ymasa, demakki o'sha Karimov davrining oxirgi o'lik davri davom etadi. Xo'p, Sobit Qo'shboqov, o'zbek gazining 90% Rossiyaniki, 10% o'zimizniki degan gap chiqqan edi. Shu gaplar rostmi yoki uydirma edimi? Endi o'zbek haqiqatan ham Lukoil bilan shartnomada shunday bo'lgan. Lukoil qayerdan oladigan bo'lsa, shunday shartnoma bo'lgan. Keyin ham uni har xil turli bahonalar bilan unday emas, bunday emas deyishdi. Shu gap to'g'ri. Hozir endi o'sha gaz ketadi, yo'qdan Rossiyani gaz bilan qo'shilib keladi. Faqat pulni O'zbekiston to'laydi. Qarsa oldin o'zi Lukoil olayapti qazib, shundan bir qismini O'zbekistonga beryapti-da, qolganini olib ketyapti. Buyaga o'zi qazib chiqargani uchun, boshqa qilgani uchun O'zbekistonga bir yaxshi pul bermayapti. A endi hozir Rossiyanik bilan qo'shilib yana o'sha gaz qaytib keladi, hattoki gazlida uni katta joyda to'plashar ekan. Ya'ni yaxshi shunday bo'lib, agar shunday bo'lganda ham nimaga kelsa odamlarga yetib borsa yaxshi, ammo bilmadim shu yetib boradimi yo'qmi. Yana bular katta-katta bir nima obyektlar qilib o'sha yerlarga burib yuborishlari ham mumkin. Xo'p, Jahongirga Qidir Nazar Alloqulovga nima maslahat berar edingiz debdilar. U kishiga endi boshida maslahatlar berardik, hozir u kishi o'zlari katta bir siyosatchiga aylandi odam. O'z taqdirini ham o'zi belgilaydi, o'zini siyosat yo'lini ham o'zi belgilaydigan odam, so'zidan qaytmaydigan dadil odam. Ammo menga qolganda bilmadim endi, haligi aniq bo'lib qoldida bu tomoni, hukumat yo'l bermasligi aniq bo'lib qoldi. Aniq endi bermaydi. Lekin shunga qaramasdan bu kishi kurashaman deyaptimi? Otasiga rahmat. Ammo lekin shu kurashaman deganlar shu odamni yonida tursa, boshqalarda ham umid o'lmaydi-da hech bo'lmaganda. Hech bo'lmaganda mamlakatni kelajagi uchun nima bo'ladi endi? Mana bu kishini hozir o'g'lini sotib bo'lyapti. Mana bugun videolarini hammasini ko'rdik. Hatto kishi o'zi boy vakillikda olaman degan ekan, uni ham yo'q deyishdi. Xullas, bu odamga oson emas. Nima bo'lsa ham shu odamni qo'llab-quvvatlash kerak. Fatima Olimjonova, Jahongir doda, sizga va oila a'zolaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Sizdek fidoi jasur insonlar ko'p bo'lganda edi, hozir o'zbek xalqi boshqacha hayot kechirarmidi debdilar. Savolmas ekan endi. Xo'p, Nodirbek Ahmedov, Jahongirga Taliban bilan qanchalik O'zbekiston yaqin bo'lishi kerak yoki uzoqroq masofada turishi lozimmi? Fikringiz. Xabarlarga qaraganda Tojikiston chegarasida Taliban qo'shin yig'moqda ekan. Endi Taliban juda ham bir nimani, islomiy yo'lni radikal ushlagan oqimda. Ko'ryapsiz, ayollarga yo'l bermayapti, qizlarni o'qishiga yo'l bermayapti va boshqa endi. Ammo O'zbekistonda ham shuni istaydiganlar hozir ko'payib qoldi. Ko'p nimalarni o'qisangiz,
bazı haligi dini nimalar, jamoalar yaxshi deyapti, tabriklayapti, u qilyapti, bu qilyapti. Lekin farqi yo'q, kim bo'lishdan qat'iy nazar kelgusida bosib oladigan bo'lsa, u bosqinchiga qarshi kurashishga to'g'ri keladi. Ularda nimasida bor, umumiy katta dasturida shu narsa bor. U shu boshida aytishgan shu olamiz deb. Tojikiston bilan nima qiladi? Menimcha Tojikiston bilan agar boshlasa Rossiya qo'shilishi mumkin, umuman mintaqa dabdalasi chiqib ketishi mumkin. Shuni bilgan holda O'zbekiston hukumati nima bo'lsa ham sizlar yaxshi nima aytganlaringizni qilamiz, u bu deb turibdi. Lekin joyi kelganda ular hech qaysiga qaramaydi. Ularni endi kaliti Pokistonda. Pokiston aytsa-ki, olamiz desa, oladi. Ama Pakistan jim turilar desa jim turadi, çünkü ularda asli eng muhim kaliti Pakistan razvedkasida. Lekin endi O'zbekiston xalqi baribir ko'rdingiz boshqa yo'ldan ketdi. O'sha paytlarda ham masalan islom kelgan paytida ham mintaqa boshqa yo'ldan ketgan. Hanafi mazhabini olgan, ya'ni Hanafi mazhabi boshqa yo'l bo'lgan, ko'proq ma'rifatga, boshqa shularga e'tibor qilish. Ha, boshqa joylarda ham shunday boshqa nimalarni nimaligi tanlashgan. Lekin endi mana hozir qarang, bitta narsani nima qilyapman, kun o'qib qoldim. Bittasi yozibdiki, nima Mavlono Rumiy, yani Jaloliddin Rumiyni dunyoning yarmida Mavlono deyishadi. Shu josus bo'lgan deb. Yani bunu bir paytlar Turkiyada ham unga qarshi bir narsalar bo'lgan, ba'zi guruhlar, radikal guruhlar, ular ya'ni salafiylar nimani salafiylar emas, salafiylar emas deb istamaydi. Bir xil nimalar, tariqatlar bor, qattiq. Ana shular sufiylarga qarshi. Ya'ni sufiylar islomni dushmani degan fikrda aytadi ularda. Endi sufiylarning eng buyuk ustozi bu Jaloliddin Rumiy. Rasa unga qarshi mana shunday sufiy, u sufiy bo'lgan, falon bo'lgan, u bo'lgan, bu islomga dushmanlik deb ko'p yozib Turkiyada ko'p gapirildi, lekin uni obriga zarracha zarar yetmadi. O'sha Konya o'sha joyda turibdi. Borsangiz, o'sha yerda samo o'yinlari, sufiylikni butun hamma nimasi, hamma nima turibdi, hech narsa qilish olmadi. Ana shundan keyin uni josus deb nima qilishdi. Men aytdim, shu o'sha paytda ham bor ekan odamlarimiz orasida, hozir ham bor ekan bundan keyin. Nima emish, u Chingizxonning odamlariga josuslik qilgan emish. Ana endi ko'ryapsizmi, endi shunaqangi buyuk odamga shuni nima qilishadi-da, haliga yopishtirishadi. Bo'lmasa nimaga unga tegmadi? Tarixni bilmaslik Chingizxonning qoidasi bo'lgan. Qayerga borsang, o'sha yerni obro'li odamlariga tegma. Xalqni ichidagi obro'li odamiga tegma, chunki butun xalqni norizo qilasan. Amaldorini, hokimini ol. Uni yomon ko'radi xalq. Lekin xalqni ichidagi xalq yaxshi ko'radigan odamlarga tegma degan siyosati bo'lgan Chingizxonning. Ana shuning uchun ham unga tegishmagan. Endi u qarang, 4-5 tilda yozgan. Turkcha ham yozgan, asosan forscha yozgan, arabcha ham yozgan, hatto grekcha ham yozgan. Butun dunyoda tanilgan uni buyukligi. U ya'ni odamlarni ajratmagan, diniga qarab, millatiga qarab, deylik, irqiga qarab ajratmagan. Hammamiz bir bo'lishimiz kerak. Xudo bitta, biz hammamiz bir bo'lishimiz kerak degan bir siyosatni nima qilgan. O'zi ko'proq uni siyosatni qarasangiz, o'sha Maturidiy nimasiga, falsafasi, Maturidiy falsafasiga juda yaqin. Endi butun dunyoda masalan bilishadi uni. Hamma tan oladi. Eron ham tan oladi, Turkiya ham Mavlono deydi, Pokiston ham Mavlono deydi, Afg'oniston ham Mavlono deydi. Dunyoning yarmida Rumiy deyishadi uni.
to'rtliklari juda kuchli falsafi to'rtliklari bor. Hamma yerda tarjima qilingan. U bilan faxrlanish kerak. O'zi mana Balxda tug'ilgan. Uni endi hozir Tojikistonni Vaxsh degan joyi ham deyshapti. Endi o'sha Vaxsh ham o'sha Balx viloyatida bo'lganda o'sha yerda tug'ilgan. Keyin biroz nima bo'lgandan keyin 7 yoshlardan Samarqandga kelgan, keyinchalik Anadoliga borgan. Ana endi shunday odamni qarang, shunaqangi bir nima deyishadi-da. Shuning uchun ham bilmadim, agar ertaga Taliban bilan bo'ladigan bo'lsa qanaqa bo'lib ketadi, hayronman. Xo'sh. Zafar Primov. Alloh qulf bilan so'rayaptilar. Husan Qahorov. Jangirxonaga yaqin o'rtada O'zbekiston qaysi tomonga o'zgarishi mumkin? Bu O'zbek xalqi qachon mardikor yetishtirar ekan? Qachon? Qachongacha bo'lsa kerak-da? Umuman O'zbekiston noto'g'ri yo'lga kirdi bu. Mardikor yetishtiradigan mamlakatlar rivojlanmaydi. Ana bittasi endi-endi kelib sal-pal nima bo'ladi? Meksika shu yerda. Ana Venezuela. Ana uning yonidagi boshqa mamlakatlar emas, mardikor yetishtiradi. Butun mamlakat xarob, dabdala, mana shunaqangi ahvolda. Bo'lmasa katta boyliklar, yerosti boyliklari shular bor. O'shani nima qilib o'zini xalqiga qaratsa yaxshi bo'ladi. O'zbekistonda 50 million odamga yetadigan shart, sharoit, boylik, hamma narsa bor. Shuning uchun ham bu mardikor holda ketmaslik kerak odamlar. Xo'p, ketadigan bo'lsa, masalan, deylik, mamlakatlar shartnoma qilib ketishi mumkin. Bir paytlar Turgut Özal, Turkiyaning prezidenti Germaniya bilan shartnoma qilib 1.5 million odamni yuborgan. Bu yerda turklar katta bir nima diaspora. Mana shunday qilib yuborishgan Kanada boshqalari bilan yo'lini topib, shular bilan shartnoma qilib ko'pchilikni ishga yuborsa bo'ladi. Hozirgiday 40 ta 50 ta yuborib, har bittasidan 10 ming dollardan olib, boshqa qilib, unaqa emas, umuman katta bir shartnomalar qilish kerak. Bunday paytlarda albatta ular shartnomalarda ba'zi narsalarda ular ham shart qo'yadi. Hech bo'lmaganda demokratik yo'ldan yuringlar, qonunlarga rioya qil mamlakatingda deydi-da. Bizga u yoqmaydi, qonunlarga rioya qilish. Isko. Rossiya kanallari O'zbekiston haqida borib videolar qilib ko'rsatishyapti. Bu nimadan dalolat, ustoz? Rus xalqini o'rgatishyaptimi? Endi o'zimman nimalarda, Rossiya filmlarida, kanallarida qaysiga qarasangiz, albatta, albatta O'zbekiston haqida bitta bir narsa bor-da. Kecha bittasini ko'rdimmi? Terroristka Ivanova degan ekan, ilgari olingan film. Shu yerda ham qarasam qo'shib ketibdi-da O'zbekistonni. Haligi Xitoylar bir restoran ochgan, uning ichida haligi Ferganskiy o'zbek deb ovqatlarni pishirib olib kelyapti. Shunaqa qilib bir kamsitib ko'rsatyapti-da. Bular endi qo'rqadi endi bir hisobdan ajralib ketmasin O'zbekiston, mutlaq ajralib ketmasin, biz hisobdan chiqib ketmasin deb ham qo'rqishadi-da. Mana shuning uchun katta harakat bor, baribir hozir Ukraina bilan tinchib olsa, qolganlarni ham bunday qilib olib kelib bitta ittifoqqa birlashtiradi. Bu SSRday bo'lmaydi-yu. Boshqa, ya'ni hamma mamlakatdan Moskvaga qarab boyliklar, hamma narsa oqib boradi, yo'qdan hech narsa kelmaydigan bir narsani planlashtiryapti ular. Shuning uchun mana endi bir marta topshiriq bilan milliy kontent deb harakat boshlandi O'zbekistonda. Ura birdan tinchib qoldi. Davom ettirish kerak. Nega birdan tinchiydi? So'rash kerak hozir ham, nima uchun O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi haligacha javob bermadi? Nega? Nimaga qo'rqdi? Nimadan qo'rqadi? Nima deyim, muhokama qilish davom ettiraverish kerak. Ko'proq o'sha ruschani yaxshi biladiganlar, ruschani yaxshi gapiradiganlar
Karsakkini ura uruş gerek. Ki urgensin ulara. Ularam korsin ki her bir gapiga cevap bo'ladi. Kesip qo'yish kerak. Hozirgi sharoitda Rossiya hech narsa qila olmaydi bu ularni televideniyasini uzib qo'ysangiz. Mana Qozog'iston uzib qo'ydi. O'zbekiston ham uzib qo'ysin. Uzib qo'ymas ekan O'zbekiston o'zbek xalqining yarmidan ko'pi rusparas bo'ladi. İstesengiz, istemeseniz bular. Televideniyaning ta'siri nihoyatda katta. Juda katta. Bugun odamlarni axborot boshqaradi. Mana shu yerga singdirib qo'yadi ertaga. Shularni o'zi kerak bo'lsa ular uchun o'ynab beradi. Ana shuning uchun ham hozir vaqti eng vaqti Rossiya kanallarini uzib qo'yishni. Uzib qo'ysin, o'zinikini ko'rsin, milliy kontentni ko'rsin. Hozir milliy kontent Rossiya kanallari bo'lib turibdi hali ham. Hamma ruscha ko'radi. Xo'p. Buyuk Turon, salom Jahongir aka, ko'rinishingiz juda yaxshi, rahmat. Sizni O'rta Osiyo va O'zbekistonda ko'rishni xohlayapmiz. Keling, sizni kutmoqdamiz. Barcha yurtdoshlarimizga salomimizni yetkazing. Olg'a Buyuk Turon debdilar. Katta rahmat, aytganingiz kelsin. Sobit Xushboqov, ming tomoshabin, like'lar, men like'lar haqida endi qancha odam ko'radi, qancha like bosadi, ular haqida endi men gapirmayman endi. Chunki men like uchun nima qilmayapman. Bu siz bilan shunday muloqot, suhbat. Haligi bir bo'ladiki, yaxshi o'tirib gaplashish mumkin, mana shunaqangi. Men boyagidek ko'pchilik menga aytadi, siz keskin boshqa nima qiling, xabarlarni shart shurt qisqa vaqtda hali qiling deydi. Yo'q, men aytaman, qilganmiz vaqtida, jurnalistlik paytimizda uni qilganmiz. Hozir endi bu xabar dasturi emas. Bu biz suhbat. Siz savol beryapsiz, gapiryapsiz, men gapiryapman. Bir-birimiz bilan hali ko'nglimizni niyatlarimizni hammasini shunday bir taroziga qo'yib o'rtada gaplashyapmiz. Ya'ni o'z aslida men boshda sodda suhbatlar deb qo'yaman dedim. Keyin jonli yoyin bo'lib ketdi nomi. Mana shu soddagina suhbat bu. Chunki biz odamlar, chetdagilar ayniqsa ko'plar sodda suhbatni yaxshi ko'radi-da. Boya tak xabarlar boshqalarni ham eshitadi. Ammo lekin shunday bir dildan suhbatlar qilsak degan nima doim borda niyatim. Xo'sh. Lelim bobomlar, mening bobomlar, ming yillar yashar lelim bobomlar. Ochil Mirzayev. Ha, bolalikda biz ham aytganmiz. Shuni hammaga aittirardi. Lineyka degan narsa bo'lardi. Hamma qator qilib qo'yib, mana shuni aittirardi. Shunaqangi davrlarda ham ko'rdik, yashadik. Turkmen bolasi. Jahongir Xo'jam Turkmaniston Dashog'izdan salomlar debdilar. Rahmat. İlk önce Ramazan ayı rahmat uğurlu olsun. Allah'tan sana parahatçılık ve sağlık dilerim. Cuma Sapar Türkmen yani Cuma Nazar Dadabayev hakkında dediler. Devamı babama kalktı. Salam Türkmenlerge. Türkmenler bize en yakın karındaşımız. Uğuz dostlarımız. Hakiki bir tarihteki en kadın Oğuzlardan. Jangrake suyunç bulam tayga oldi debdilar. Endi albatta joy kelganda yana saylov bo'lib qolganda hali saylovdan oldin yana berardi. Xafa bo'lmanglar. Hozircha endi ko'p narsalar endi sekin tayga oladi. Yana saylov kelib qolsa ana o'shanda ko'rasiz, keyin yana berishadi. Usta Bobo 1997 yıllarda Sirdaryoda katta yo'l chetida shunday banner bor edi. 2020 yılda O'zbekiston O'rta Osiyoni iqtisodiy yo'lbarsiga aylanadi. O'zbekiston O'rta Osiyoni iqtisodiy yo'lbarsiga aylandimi? Ha, shu undan tashqari buyuk bo'ladi. Buyuk mamlakat, kelajagi buyuk mamlakat degan gaplar ham bo'lardi. O'shanda aytsak, yo'q, bu noto'g'ri, bunda yo'limiz noto'g'ri. Deb
Hozir ham imkoni bor o'sha yo'lbars bo'lish imkoni bor. Faqat va faqat bu erkinlikdan bo'ladi. Mana shu Xitoy ham hattoki shu ham bizneslarga erkinlik berdi, aralashmadi. Shundan keyin boyagi yurib ketdi chunki chet eldan juda katta kompaniyalar bordi, ularga erkinlik kerak, erkinliksiz ishlolmaydi. Hozir endi O'zbekistonda ham mana shunday bir erkinlikni berish kerak-da. Men aytar, prokuror bormasin, tekshirmasin deydi. Lekin prokuror kelaveradi, dehqonni shunaqangi qiladiki, hamma yoqdan daddalasini chiqarib qo'yadi. Yoki boshqasini tadbirkorni ham shunday qiladi. Shuning uchun ham bu o'z umuman aytdimki, bu eng katta xato o'sha o'tgan davrga, Karimov davriga siyosiy baho berilmadi. Ya'ni agar Karim davriga siyosiy baho berilsa, uni davrida ishlagan juda ko'p odamlar bugun hokimiyatdan uzoqlashar edi. Hammasi o'shalar o'tiribdi hozir. O'shalar bo'lib olyapti hamma yoqda taqsimlab. Bunaqada yo'lbars bo'ladi. Quyon bo'ladi. Hamma ketyapti-ku, surib ketyapti ariqqa. Mana endi hozir qarzlarni to'lash payti keldi. 2,5 milliard dollar allaqachon xazinadan kamayibdi. Oltinni sotib beryapti qarzni. Yana qarz olyapti bu yerdan. Xo'p, Rajabboyev Jahongir aka, savolim uchun uzr. Iyakni ko'rsangiz, birinchi gapingiz nima bo'lardi? Ko'rishni istamayman. O'sha yerda yo'q bo'lib ketsin, o'sha yerda ham ko'rishni istamayman, lekin hamma gapimni aytganman unga. O'ziga aytganman, tirikligida aytganman. O'ziga ham, yuziga ham aytganman, tirikligida kitoblar ham qilib yozdim. Shuning uchun endi yana ko'rsam yuziga aytadigan nima deyman endi. O'likka gapirish bu haliga yomon holat. Mirzohid Shodiyev: Jahongir aka, maktablarda Milliy gvardiyaning nazoratini ta'minlash haqida munosabatingiz. Endi maktablarda endi qarang, Milliy gvardiya bo'lish kerak emas. Maktabda o'zini xavfsizlik xizmati bo'lish kerak. Masalan, 2 kishi, 3 kishini yoki 5-6 kishini maktab o'zi ishga olish kerak. Bu ham hamma davomatni ta'minlash uchun emas, bolalarning xavfsizligini ta'minlash uchun. Man har qanaqa holatlar bo'lishi mumkin, chunki zamon taraqqiy etyapti. Maktabning o'zini xavfsizlik xizmati bo'lish kerak. Qanaqa odamlar kelyapti, begona odamlar kelyapti, nima uchun kelyapti, o'qituvchini urushga kelyaptimi, tepishga kelyaptimi, boshqa mana shunday holatlar uchun. Ammo davomat uchun unaqa narsalarga bu noto'g'ri narsa, mutlaq noto'g'ri narsa. Hech bo'lmaydigan narsa, endi aqlga sig'maydigan narsa. Siz nima endi bor bu bolani qo'lini qayirib olib kelib o'qitasizmi? Bolani shunday qiziqtirish kerakki, maktabga bola o'zi yugurib keladigan bo'lsin. Maktab uni hayotini bir qismi bo'lsin. Endi bizda-chi? Uyda g'ariblik, ota-onasi bir bora savdogarlik qilyaptimi, otasi chetga ketganmi, onasiga yordam beradimi, bozorga boradimi, boshqa bo'ladimi, tashvish, boshqa tashvishlar. Natijada maktabga bormay qo'yadi. Undan ko'ra odamlarda o'sha hayotini yaxshilashni katta bir dasturlarni nima qilish kerak-da? Mana korrupsiyani yo'q qilsa, shu narsalar hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Maktabga endi bir kun, ikki kun kelmasa ham, agar o'qib, o'sha narsani uyida o'qib, keyin topshirishi mumkin. Hech nimasi yo'q uni. Albatta kelib maktabda o'tirish shart emas. Shunday muhim narsalar bo'ladi, doktorga borish kerak bo'ladi, boshqa bo'ladi, boshqa bo'ladi. Uyda davom ettirish ham mumkin. Uni har kun olib kelib, mana shu yerda o'tirasa, shunday payt bo'ladiki, onasi yuk olib ketyapti bir joyga. Onasiga yordam berish kerak. Shu bola aytadiki, men onamga yordam beraman, keyin o'qib olaman deyish ham mumkin. Bir kun bormagani bilan hayot teskari bo'lib ketmaydi.
o'zimizda ham bo'lgan, bizda ham masalan bormagan paytlarimiz bo'lgan, ammo lekin keyin shuni o'qib topshirganmiz baribir. Tovuqboqarni joyi shestverkalari bilan turmada debdilar. 2 oyda 12 trillion so'm defitsit ko'p emasmi? Ko'p, juda ko'p. Buni rosa aytishyapti ham yoqdan. Endi albatta defitsit bo'ladi, masalan, prezident bir joyga boradi-da aytadiki, men dedi, mana sizlarga shuncha million berdim. Qayerdan beryapti? Byudjet tasdiqlangan. Berishadi. Yoki boshqa bosh vazir boradi-da shunda, yoki bir favqulodda holat bo'ladi-da, prezident shunday bosh vazir bor deydi, o'sha yerni tuzatib, hammasini nima qilasan, ko'prikni qurasan, buni qilasan, uni qilasan deydi. Byudjet bo'ladimi unda? Albatta bo'lmaydi, albatta keyin defitsit bo'ladi. Alik Ahmedov: Ruslar bilan teskari bo'lib Xitoyga qaram bo'lib qolmaymizmi? Ya ruslar bilan ham hech kim teskari bo'lib qolish tarafdori emas. Ular bilan ham teng bo'lish kerak deb. Teng munosabat qilish kerak. Xitoy bilan ham, allaqachon Xitoyda ham qaram bo'lib qoldi O'zbekiston. Allaqachon Xitoy ham yaqqa kirib kelyapti O'zbekistonda. U bilan ham teng bo'lish kerak-da, boyagidek borib pul so'rab kelib, buyoqda hali u pulda ham atrofdagilar yeb ketadigan shunaqa bo'lmaslik kerak. Ularda bo'ysundirishlikka moyillik kuchlik. Ana unda nafaqat qul, balkim tilimizni, dinimizni yo'qotib qo'ymaymizmi? Yo'qotib qo'yamiz. Shuning uchun aytayapmizki, turk dunyosi bir bo'lish kerak. Majburiy bu bugun. Ixtiyoriy emas, majburiy bu. Majburiy bir bo'lish kerak. Va uni tezlashtirish kerak. Xitoy bo'lmasa yutib yuboradi yamlamay. O'ylaysizki, nima Rossiya himoya qiladimi? Yo'q. Kelasi bo'lib oladi kerak bo'lsa. Menimcha Tolibonni ham Xitoy yutib yuboradi hali. Juda yutib, juda shunday qiladiki, Tolibon Xitoydan qutulish uchun O'rtasiyaga qarab yurish qilish mumkin kelajakda. Xitoydan juda ehtiyot bo'lish kerak. Nihoyatda bu qadar dahshatli ravishda kirib keldi-da O'zbekistonga. Qayoqqa qarasangiz, hozir Xitoy bilan hamkorlik istagan tashkilotni hujjatlarini ko'tarib ko'rsangiz, bir tomoni Xitoyga borib taqaladigan bo'lib qoldi. Kuch adolatdadir. Savol 1. Ikki xil standartlik haqida nima deya olasiz? Ikki xil standartlik hamma mamlakatlarda, hammasining siyosatida bor. Chunki hamma mamlakatlar o'sha o'zining manfaatidan kelib chiqadi va keyin ikki xil standart nima qiladi. Ammo lekin bu umum dunyo bo'yicha. Mamlakat ichida demokratik bo'lmagan mamlakatlarda ham ikki xil standartlik bo'ladi. Masalan, bu viloyatga boshqacha qaraladi-da, bu viloyatga boshqacha qaraladi. Shunaqa ham hollari bor. Prezident bilan yaxshi bo'lgan hokimni viloyatiga ko'proq pul ketadi. Bunisiga boshqa bo'ladi. Albatta, uni konkret bir savolda ko'rib chiqsak nima bo'ladi, ammo lekin ikki xil standartlik hamma joyda, hamma vaqt bor. Ikkinchi, bugun Rossiyada bo'ladigan saylov namoyishlarga aylanib ketishi mumkinmi? Menimcha yo'q. Chunki ular armiyani nimaga jalb qilyapti-da, boyagi faqat militsiyani emas, armiyani ham jalb qilyapti. Shuning uchun odamlar ko'rdingiz, mana Navalniy o'lgandan keyin ham chiqaman degan edi, hammasini olib tiqib tashladi. Shuning uchun men o'ylamayman, hozir unaqangi bir nimasi yo'q, ammo tepani o'zida ham asabiylik juda kuchli. Mana kecha Lavrov gapiryaptiki, elchilarga aytdiki, kelinglar bir gaplashaylik saylovda oldin debdi. Elchilar kelmabdi. Yo'q deyishdi. Qarasam, bu dunyo tarixidagi juda favqulodda holatlardan bittasi. Tashqi ishlar vaziri chet ellarni chaqiryaptiki, bir o'tirib saylov oldin gaplashaylik desa, yo'q. Demak, tepaning o'zida ham ularda asabiylik, bir nimalar bor.
Endi Putinni endi bari Putin uzoq ketmaydi endi. Hech bo'lmasa yoshi nuqtai nazardan ham bari bir hozir bir agar saylovdan keyin biror katta xatoga yo'l qo'yib qo'ysa Rossiyada abdala bo'ladi. Xo'sh. Qaniydi 3-chi savolingiz ham bor edi. O'tib ketdi. Xo'p, yana kelib qolsa, uni ham nima qilamiz? Farrux, sportsmenlarga berayotgan mashinalar kimni haqidan beryapti? Prezident sovg'asi deb hamma aytayapti-ku. Sizni cho'ntagingizdan beryapti. Prezident telefon qiladi, u mashina ishlab chiqarayotgan nimaga? GM'ga. GM 75% O'zbekistonniki, 25% Amerikaniki. Mana shu 75%dan boyaglar beradi. Olib kel deydi 4ta 5ta buyoqqa deydi. Ular nima qiladi? Mashinani qimmat qiladi. Mana shundan bo'ladi. Siz cho'ntak sizdan oladi bu pulni. Yoki boyagidek xazinadan oladi, xazinada keyin byudjetdan oladi, byudjetda keyin boyagi yetishmovchilik bo'ladi. Ikkalasidan bittasi hech qachon sizga o'zini yonidan bermaydi-ku. Prezident sovg'asi deb aytadi. Prezident sovg'asi deydi, lekin prezident sovg'asi emas-da bu. Xalqning sovg'asi. O'zbek xalqining cho'ntagidan chiqadigan puli. Rajabov, Jangiraga bizni xalq demokratiya bo'lguncha yer yuzida hayot tugab ketsa kerak bu ketishda debdilar. Endi kinoya qilibsiz. Lekin menimcha bilasizmi? Shunaqangi ishonib bo'lmaydigan narsalar ham o'zgarib ketadi shunday tezlikda. Kim o'ylagandi Sovet ittifoqi qulab ketadi deb? Hech kim o'ylagan yo'q, shunday katta nima qulab ketadi. Juda katta o'zgarishlar bo'lib ketishi mumkin. Endi xalq o'sha paytda o'zi hokimiyatni qo'lga olsa, shuning uchun ham muxolifat kerakda, muxolifat bo'lsa, ana shunday paytda maydonga chiqadi-da. Mana shu Aloqulovni katta xizmati mana shu yerda. O'sha guruhni tayyorlab, shunaqa bo'lganda kerak bo'ladi-da, yoshlarni yetishtirib, tayyorlab. Samsung sample debdilar. Maktabga qiziqish qolmadi. Qishloq bolalarining kallasida faqat Rossiyaga ketish, pul topish, pasport olsa bo'ldi. Mana shu gaplar ko'rdingiz. Xo'p. Berayotgan mashinalar bu bir necha marta qo'yibdilar buni. Jangiraga bularning rejasi yo'q, bular faqat buguni bilan yashaydi. Kayf safo qilib yashaydi deydi. Ammo lekin kayf safo qilib yashasa ham o'tib ketadi bu dunyo. Mehnat qilsa yana ham yaxshiroqda. Bular endi u dunyodan qo'rqmaydi, bu dunyodan ham qo'rqmaydigan shunaqangi bir razil odamlarda. Xo'p, Osim Bannayev, assalomu alaykum. Abduqodir Mo'minovni video tasmalari menda bor degan edingiz, nega qo'ymayapsiz? Uzr debdilar. Juda ko'plarini qo'ydik. Men Telegram kanalimda ham turibdi, hali ham ko'plari. Hammasini qo'ydik, faqat bitta ikkitalarini qo'ymadim. Ular Abduqodirni zarariga ishlashi mumkin bo'lgan narsalarni qo'ymadim. Mana shu kunlarda Abduqodir tug'ilgan kuni edi. Tezroq o'sha kimlargadir bir insof bersin-da, bu yigitga javob berishsin. Har holda o'sha millatim, xalqim deb shukriga tushib ketdi. Xo'p. Osim Bonnayev, yangi tug'ilgan chaqaloqlarni suyunchi pulini qisqartirishyapti. Buni gaplashdik. Fikringiz, Amerikada suyunchi puli qancha debdilar? Amerikada suyunchi puli yo'q. Unaqa nimasi yo'q. Men eshitganim yo'q shaxsan, bilmayman ham. Suyunchi puli yo'q. Ammo shu narsa borki, kambag'allar bo'lsa yoki puli bo'lmaganlar bo'lsa, butun kasalxonani hamma pulini davlat ko'taradi. Masalan aytilsa, oldinda hattoki 3 oy, 4 oygacha ham, 6 oygacha ham o'shalarga yordam beradi davlat. Medicaid degan xizmati bor, shunga qo'yib qo'yadi.
Mənim pulum yox desə. Şutan o, şu yordamı. 18 yaşqa tölgən yigitlərini bir yıllık armiyaga macburi olib ketishyapti. Debdi Volkeno. Rossiyaga olib ketish ehtimoli bormi deb qo'rqayapti odamlar. Siz nima deb o'ylaysiz bu haqda? Debdilar. Endi o'zi 18 yaşqa tölgən yigitlar armiyaga borish kerak-ku o'zi. Endi uni so'ramasdan, başa qilmasdan bir qonun qo'yildilarsiz Rossiyaga olib keta olmaydi. Bu darrov avoza bo'ladi, boshqa bo'ladi, olib keta olmaydi, shuncha yashirincha qanday olib ketadi? Darrov bilinadi, butun dunyo uni biladi. Qo'yadimi dunyoda shov-shuv, katta mamlakatlar O'zbekistonga jiddiy bosim qiladi. Nihoyatda qattiq bosim qiladi. Bu bo'lmaydigan gap. Xo'p. Lobik Maqsudov, O'zbekiston Ozarbayjonni yo'ldan ketishi mumkinmi debdilar. Ozarbayjonni yo'li ham boyagidek demokratiya yo'li emas. Ozarbayjonning prezidenti hozir bir shu Qorabog' masalasida mashhur bo'lib qoldi-da. Bo'lmasa u ham otasi aslida otasi bergan joyda o'g'li davrida olindi. Turkiyani katta xizmati bilan. Lekin otasi o'lganda Amerikada yotdi otasi kasalxonada o'lgan holda boyagi morgda yotdi 4 oy. Bu yoqda to'rt sezlarni hammasini qilib hokimiyatni qo'lga oldi. Ayni qarang, o'zi prezident, xotini vitse-prezident. Muxolifatni muxolifatman deb chiqqanini xuddi O'zbekistondagidek urib dabdalasini chiqarishadi. Ya'ni ularda ham yo'li havas qiladigan yo'l emas demoqchiman. Xo'p, Ashurali Maqsudov, Mirziyoyev mana qancha qarzlarni oldi, ketiga qaramay olyapti, lekin O'zbekistonda ishlab chiqarish tadbirkorlarga umuman yo'l bermayapti, ishsizlik kuchaydi. Bu olinayotgan qarzlarni qanday to'laydi? Hozir endi o'zi ham tushunib qoldi. Mana Sirdaryoda aytibdi-ku bu yangi O'zbekistonni nafasini sezmayapman debdi. Demak, hali yangi O'zbekiston tug'ilgan emas-da, nafasi yo'q bo'lsa. O'zi ham shu fikrga keldi. Ammo xato qilib kelinyapti-da. O'sha qarz olingan qarzlarni shunday qilish kerak ediki, 1 dollar 3 dollar bo'lib qaytadigan bo'lish kerak edi-da. O'shanda 1 dollar degani o'ziga ketardi, 1 dollar yana mamlakatga qolardi. U 1 dollari o'sha ishlab chiqargan joyiga qolardi. Shunaqangi katta ishlar qilish kerak edi-da u pullarga. Bular o'zini cho'ntagi uchun qildi. Sitilar qurib tashlaverdi. Hamma yerda boya 1 dollari 3 dollar qilib 3 dollarni ham cho'ntakka urishdi. Ana endi yana qalqdi hisobdan to'lash kerak uni boyliklar hisobidan. Xo'p, Sardor Mamatrahimov MTK qaysi darajada mustaqillashgan deb o'ylaysiz? U mustaqil emas. MTRK shu markaziy televideniye va radioni aytayapsiz. Ular u mustaqil emas, juda qattiq nazorat ostida. Bitta narsa o'tib ketsa, ertasiga o'sha joydagi odam ketadi uchib. Vaholanki o'sha yerda to'g'ri hamma joyda qaysi bir darajada senzura bo'lish kerak. Ammo uni tepa belgilash kerak emas. O'sha ijodkorning o'zi o'sha yerda ishlaydigan odamlarni o'zi bilish kerak. Mana shu narsa bu milliy nizoga olib keladi. Mana bu narsa millatchilikka olib keladi. Mana bu narsa bunga olib keladi. O'shanga tegmagan holatda qolgan hamma narsalar gapiraverish kerak. Bu endi o'zlarida, insonning o'zida bor. Chunki mana Turkiyada biz ko'rganmiz. Televideniyada hamma narsani beraverardi-da. Keyin boyagidek bir milliy nizoga sabab bo'lib kelib, televideniyani binolarini hammasini sindirib, urib tashlagandan keyin ular tushunib qolardiki, xato qildik deb. Mana keyin o'zlari shuni nazoratga olib, o'rganishdi keyin. Shu chegarani o'zining chegarasini topdi. Hamma o'zining chegarasini topish kerak-da. O'zbekiston televideniyasining chegarasi administratsiya.
Administratsiya qayoqda ko'rsatsa, o'sha yerga qarab yuradi. Ertaga aytsak, ruslarni yomonlaysansa, hammasi chiqib ruslarni yomonlaydi. Endiga aytsak, tojiklarni yomonlaysansa, tojiklarni yomonlaydi. Endiga aytsak, o'q qozoqlar qani bir o'sha yerga burilinglar, o'sha yerga burilib ketadi. Aytsak, ya bir oilalarni masalasini ko'taringlar. Ajralmasini yarashtirib qo'yinglar hammasini. Shu yo'lga burilarsa, o'sha yerga burib yuboradi. Tepadan emas. Xo'p. Hokimlarni qurbonlik qilinishi nimani anglatadi? Katta ayblar uchun tuman hokimlarini qurbonlik qilinishi nimani anglatadi debdilar. Endi aslida o'sha hokimlarni tayinlash, kadrlarni tayinlash sistemasi yo'q O'zbekistonda. Sistema bo'lishi kerakda kadrlarni tayyorlash. Ya'ni halol, pok insonlarni yetishtirib, o'shalarni bir tizimga qo'yib, o'shalar orqali kelish kerak. Endi 70 ming, 100 ming bergan odamni taraqlatib olib kelib qo'ygandan keyin nima bo'ladi? 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oyda ko'rinadi hamma narsa. Hamma yoq dabdala bo'lib ketgan ko'rinadi. Yana uni olishadi. A undan yana xursand odamlar chunki yangisi keladi pul berib. Mana shunaqa joy bo'lib qoldi-da. Alohida bir shunday bo'lish kerakki, o'sha nima yomon edi masalan, SSR davri yomon deymiz. Lekin ularda o'sha kadrlarni tayyorlash, kadrlarni joy-joyiga qo'yishda yaxshi mexanizm bor edi. Ana shu mexanizmni hech bo'lmaganda o'sha mexanizm ishlash yo'q. Prezident majlisda shunday ko'rib qoladi, bittasi yoqadi unga. Bo'ldi, shu odam yo ministr bo'ladi. Yo bir agentlikning rahbari bo'ladi, yo hokim bo'ladi. Qanday endi? Hali bir og'iz shirin so'ziga qarab uni yoki yuziga qarab, yaxshi salom berishiga qarab uni tayinlab yuborsa. Unday bo'lmaydi. Tizim. Tizim ishlash kerak. O'zi aslida tizim u sovetlar tizimi deyapman, u tizim ham bo'lmaydi. Eng yaxshi tizim saylov. Xalq tanlasin. Xalq yo'g'izni boshiga balo tanlaydi yoki adil hokim tanlaydi. Bir adashadi, ikki adashadi, lekin yo'lga tushadi. Shuning uchun erkin saylovlar qilish kerak. Ana shu saylov jarayonida kimning kimligi bilinadi. U halolmi? Yo u poraxo'rmi? Yoki o'g'rimi u? Yoki haqiqatdan xalqni o'ylaydigan odammi? Mana shu narsalar o'rtaga chiqadi. Xo'p, yana bitta savol olaylik. Qolganlardan hammasidan uzr so'raymiz, chunki vaqtimiz mana 1 soat bo'lyapti. Xo'p, Qirg'izistondan salom. Karimov, siz ketgandan keyin siz bilan ko'rishmoqchi yoki gaplashmoqchi bo'lganmi yoki Mirziyoyev? Baxtiyorjon Xayrullayev. Men Amerika ovozida ishlagan paytimda Bo'rtosh Mustafayev saylov komissiyasi raisi edi. O'sha chiqib aytdiki, sizni dedi, endi bu Karimovning qizini butun nimalarini ochib tashladik-da o'sha paytda endi. Shov-shuv bo'lib ketdi. Nimaga senatorlikka nima qilmoqchi? Qo'ymoqchi dedi. Men aytdimki, meni saylovga qo'ysin boraman dedi. Karimov tayinlashi bilan borib senator bo'lsan dedim. Yana istagan paytda olib tashlaveradi yoki qamoqqa jo'nataveradi. Saylovga qo'ysin. Men saylovda yutib chiqsam senator bo'laman. Yutqizsam nima? Shunday dedim. Shu bilan nimasi nafasi uchib ketdi shu bilan qaytib. Mana shu bo'lgan narsa. Bahodir Sultonov. Bu endi bir o'yin ham bo'lishi mumkin edi-da, buni olib borib o'sha paytda qamab nima qilish o'yini ham bo'lishi mumkin, chunki biz uni qizini hamma sirlarini ochuvdik-da. Baxtiyorjon Xayrullayevni javob berdim. Oxirgi savolda o'dim. Ellik to'qqiz bo'ldi. Ha, kelinglar yana bitta olaylik. Oxiridan bitta olaylik. O'zbek fuqarosi bo'lib Jahongir aka Tatyana Tanzila ekan. Tanzila Norboyeva nima ish qiladi o'zi debdilar. Menimcha hech ish qilmaydi.
Tanzila Norboyeva faqat savlat ko'rsatib yuradi. U endi ruslar uchun ishlaydi-da. Atrabotim degandi-ku. Mana shunaqa endi. O'zi umuman xotin-qizlardan ham juda mardlar. Erkakdan ham yaxshi ishlaydigan xotin-qizlar bor O'zbekistonda. Ammo ularga ham yo'l yo'q. Agar saylov bo'lsa edi, ana shunda ularga ham yo'l bo'lar edi. Juda ko'p mana savollar kelyapti. Albatta, keyingi nimamizda ham shu savol-javobga nima qilamiz? Suhbatga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi har qanday narsaning chegarasi bo'lish kerak. Qarang, 1 soat bo'ldi. Sizlar endi mana og'izni yopdilaringiz O'zbekistonda. Biz endi mana ochdik suvimizni. Xo'p. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.